28 minta kelgan. Tanasini aylanasi hozir 12 santimetrgacha keladi mana. Ko'chatlar sotuvga tayyor. Mana shu holatda ko'chirib beryapmiz. Mana ham erta bahorda kichkina naholcha edi mana o'sgani qarang. Mana 1 yilda o'sgani. 7 metrgacha o'sib yillik ko'chatini yildizi mana. Mutaxassislarning aytishiga ko'ra 2 tonna asal olish mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum Sardor Rus kanali hurmatli tomoshabinlar. Sizlar bilan men Islom Sardor. Demak, biz Andijon viloyati Izboskan tumaniga keldik va kelishimizdan boisi sizlarga mana tez o'suvchi dunyo bo'yicha hozir reytinglarda birinchi o'rinda turgan Pavlonia Shantong manzara hamda asal berish uchun va bularni mebellarga va boshqalarga bemalol ishlatsa bo'ladi. Va undan keyin fitte sortlari. U fitte sortlari hozirgi kunda juda ham bir Shantong naviga nisbatan tez mana shu 2 yil 3 yilda jadal ravishda O'zbekistonda bilsalaring ko'pchilik mana yog'ochsozlik yoki boshqaga qiziqadi, terakni o'rniga eksa bo'ladimi? Eksa bo'ladi, FT sortini sizlarga taklif kiritib qolaman. Shantong sortini ham taklif kiritamiz. Faqat bu yerda Shantong sorti ham o'zidan asalga, ham o'zidan manzaraga, gullari ham juda chiroyli va tez o'suvchi, lekin FT'dan jiccha pastroq o'sadi. O'sha tomonlarni farq qiladi, lekin yog'ochida ikkalasiniki ham juda haligi jips joylashgan, yengil va jips o'sha kema sozligi va boshqalarda ishlatiladi. Biz hozir bu yerda FT sortlari, Shantong sortlari va mana endi 3 yillik hozir Shantonglarda o'sha yerda furalarga yuklanyapti. O'sha manzara uchun olib ketilib turgan joylarini 3 yilliklarni sotsa bo'lar ekan bemalol. Ashularini ko'rsatib o'tamiz va egalarini o'zlari bilan qanday yerlarda eksa bo'ladi, ular haqida sizlarga ma'lumotni berib o'tib ketamiz. Agar sizga kerak bo'ladigan bo'lsa, mana bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Like qachon deb kanalimizga mehmonlar, albatta palchasiga nuqtasini bosib qo'ying. Xo'p, mana bu hozirgi turgan kartamizga Shantong navlik Pavloni ko'chatlarini ekkanmiz. Ekkan muddatimiz may oyini 15-sinasi edi. Shundan boshlab ekkanmiz. Har kuni 3000 ta, 5000 tagacha ekilgan bir kunda. Xo'p, ekkan ko'chatlarimiz hozir may oyida ekkan bo'lsak, hozir yanvar oyini 15-sinasi turibmiz. Xo'p, o'simlari yaxshi. Beda Shantong sorti ekilgan asosan. Xo'p, bo'yi 3 metrdan 2,5 metrdan tortib 5 metrgacha o'sim berdi. Yaxshi o'sganlari, hop, ekilish sxemasi 90 santimetrga 50 santimetr oralig'ida ekilgan. 90 santimetr deb ishlagan. Nechta ekilgan? Hop, 28 ming ta ekilgan. Aha. Ha, shundan xudo xolasa, nima desam bo'ladi? Ola bo'lmasan 25 ming ta ko'chat aniq bor bu yerda. 25 28 ming ta ko'chat ekkan polyamizda eng bo'l ko'chat oldida turibman. Xo'p, mana tanasini aylanasi hozir 12 santimetrgacha keladi mana qo'limda ushaganimda shunday to'lib turibdi. 1 metr, 1,5 metr joyi. Eng o'sim bergan ko'chatimiz mana shu 5,5 metrgacha borgan. Xo'p, Shantong sorti asosan bizga O'zbekistonda birinchi Pavloni ko'chati kirib kelganda birinchi shu Shantong sortlari kirib kelgan asosan. Buni ham manzara sifatida ekish mumkin, ham manaqa daraxt material olish sifatida ikki xil o'stirish usuli bor buni. O manzaralı ko'chat qilib o'stirib, mana shaharda ko'cha bo'ylariga ekiladigan bo'lsa, uni agrotexnikasi boshqa bo'ladi ishlab berilish. Ha, buni daraxt qilib sifatida olib, terialarni uni ekadigan bo'lsak, uni o'stirish texnikasi boshqacha bo'ladi. Nechigacha ekiladi terak sifatida ekilsa? Terak sifatida ekadigan bo'lsak, 4 metrga 4 metr razmerda ekilsa, plantatsiya qilib juda yaxshi natijaga erishsa bo'lar ekan. Endi 4 metrga 2 metr, 4 metrga 1 metr qilib ekilib plantatsiya qilib beryapmiz. Masalan, 2 yildan keyin bu ko'chatlarni ko'chirib, orasidagi 4 metrdan orasidagi 2 ta ko'chatini olib tashlab, hozir sotuvda ham bor mana katta 3 yillik ko'chatlarimiz, aynaqla olib borib, keyin siyratib olsa bo'laveradi, yerdan yaxshi foydalanish uchun. Endi shu 2 metrga 4 metr plantatsiya qilib ekiladigan bo'lsa, buni orasidan 2 yil, 3 yilgacha yana boshqa, masalan, lo'ya, mosh bu ko'chatdan o'sib ketmaydigan pomidori, bolgarskiy ko'chatlarda ekib 2 yil 3 yil orasidan foydalanib tursa bemalol bo'laveradi. Pavloni ko'chati ham o'saveradi, orasidan foydalanib turaveradi, yerdan unumli foydalaniladi.
Ma'lumot o'rnida shu narsani aytib o'tib ketish kerak. Bu yerda hozir 28 ming tup ekilgan ekan. Hozir may oyida. Demak, biz yanvar oyida ko'chatlar sotuvga tayyor. Mana xohlasalaring olishlaring mumkin. Bu Paulownia Shangton degan sorti. Sizlarga hozir video davomida FT sortlari bor. U juda ham tez o'suvchi. Yil davomida 7-8 metrgacha o'sadi. Bular esa 5-6 metrgacha o'sadi. Demak, mana ochiq dalada oddiy joydan mana foydalanishgan. Bu yer asosan ko'chat ko'paytirishga. Agar siz ham ko'chat ko'paytirishga yoki plantatsiya yaratmoqchi bo'lsangiz, ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda mana buni barglaridan hayvonlaringizga foydalansangiz bo'ladi va kesilganda mana hozir olib borib kesilganda uni yog'ochlarini yoqishingiz mumkin bo'ladi va bu Paulowniani har qanday sortidan, FT sortidan hamda Shangton sortlaridan mebellarda, qurolsozliklarda va mana kema sozliklarda juda ko'p ishlatiladi. Buni zichligi va yengilligi bilan ajralib turadi va narxlari Kubada ham anchagina farq qiladi. Demak, videomizni hozir yana boshlaymiz. Tez sortlarini ko'rsatib o'tamiz. Ular haqiqatdan zo'r o'sgan. Sizlarga hozirgi ko'rib turgan ko'chatingiz ildizi 3 yillik, tanasi 2 yillik ko'chatimiz. Mana shohlab manzaralarga ham juda chiroyli bo'lib qolgan. Bedoz 5 gektar plantatsiya qilgan edik. Mana bu yilgi ko'chat ekish mavsumi rivojlanib ketgani uchun shahar obodonlashtirishga mashg'ulotga ko'chirib beryapmiz. Mana buni atrofini 1,5 metr kattalikda qilib olganmiz. Ko'chatni ko'mi bilan tuproq bilan olish uchun yaxshi ko'klab ketishlik uchun. Xo'p, ko'chir atrofini aylantirib ko'chirib olganimizdan keyin ichki tomondan ham yana o'zini bir ko'tarib ko'chlab olganmiz. Ko'chlaganimizdan keyin, ko'chat o'zini ko'chirib turib, bo'zga olib baylab, yana ko'chlab qo'ydik ustidan. Asosiy ildizlari o'zi bilan ketish uchun. Buni joyiga olib borib ekkandan keyin, bunga qo'shimcha o'zini ildizini rivojlantirishga quyiladigan o'g'it dorilari bor, shulardan quyib ko'klatib olinadi. Tavsiyalaringiz berasiz. Albatta tavsiyalarimizni beramiz. Xudo xolasa. Plantatsiya uchun bu yer oldin deganimizda bu yer juda ham aligida. Na, 1 yillik, 2 yillik plantatsiyada o'tganlar. Mana 3 yillik plantatsiya bo'ldi. Buni zarurat uchun ko'chirib berib yuboryapmiz. O'rniga xudo xolasa yana boshqa plantatsiya qilamiz. Kichkina ko'chatdan ekib. O'zining tagidan chiqqan ham yetadi. O'zining tagidan chiqqan ham yetadi, lekin ular edan bedan chiqadi, har xil chiqib qoladi. Shuning uchun bir xilda ko'chat qilish uchun yerni qaytaradan bir ishlov berib doğrusu yine plantasyon kılalımız. 2 yıllık, 3 yıllık koçetlerden benim onu satsa böyle uğradı. Albatta. Hani şimdi onu yüklerini yaptık, oraya yapsınlar. O zaman yerdekilerimiz tımmayı mehmetlerde kılıç yaptı. Bana küçüklerin ne dedi siz? Otke ile koçerilgenlerdi. Tagiden çıkıp. Tagiden çıkıp. Bana maşayan bir yılda ösken ne odaş? İldizi bakmak bu geldiği için bir yılda ösün vergen şu koçetin. Bana maşayan erte bahardaki kişiyle ne hal şeydi bana öskenli karayın. Mana ildizlari baqvat bo'lganligi uchun Shandon sort. Mashin mana yangi tana mana 1 yilda o'sgani. Sababi ildizi kuchli baqvat bo'lganligi uchun o'simni yaxshi bergan. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Mana biz Paulownia petiumligida turibmiz. Bu yerga asosiysi FT, ya'ni Fartoza, Tamintoza, Ilantoza yovvoy Paulowniani chatishtirib gibrid qilib olingan navni ichida turibmiz. Xo'p, bu Paulowniyamiz nisbatan sal bo'yi pastroq. Nimaga bo'yi pastroq? May oyini oxirrog'ida ekilganligi uchun. Misolga mana shular 5 metr, 6 metrgacha o'sgan. Agar bu narsani aprel oyini 15-da ekiladigan bo'lsa, naborot yana 2 metr yo 1,5 metr qo'shimcha o'sishi mumkin. O'sha 7 metrgacha o'sadi bu. 7 metrdan ham o'sadi. O'tib ketadi o'sish holatlari bu Paulowniyani. Bu Shanton navidan nisbatan tezroq o'sadi. Material sifati Shanton naviga ko'ra sifatliroq chiqadi bu. O'sish tezligi ham tez, o'shaning uchun xo'p. Buni ildizlari Shanton naviga nisbatan ko'pligi uchun o'sish tezligi tez ekan, o'shani kuzatdik ko'p marotaba ildizda yaxshi rivojlanganligi uchun o'suvlar yaxshi bo'lyapti buni. Endi bu FT navlarimiz ko'pchiligi ildizda yoki ko'pchilikdan savol tushyapti. Bu qanaqasini eksak bo'ladi degan ma'noda ko'p savollar tushyapti. O'shani men javob bermoqchiman. Xo'p, bu narsa 1 yillik, ya'ni bahordan kuzgacha 1 yillik ham deb bo'lmaydi. 5 oy, 6 oyda oladigan bo'lsak, e'tibor ekilganda endi bir yil kuzda ko'chirib ekiladi yoki bahordan bir yil bahorda ekiladi. O'sha narsalarni aytadigan bo'lsak, xo'p, bu 1 yillik ko'chat foydasi qanday? Olib borib ekilasiz, ekadi joyiga. Xolisi biz mashinadan tayinan 30 sm qo'yib kesib beramiz. Pochta qilib jo'natib beramiz. Ana shu voha tomonlarga, hamma joyga pochta orqali dastlabkasi endi kelishgan holatda dastlabkasini qilib beramiz bu narsani.
kesip abarıp, tayyar kılıp kesip jönetkenlerimiz ular erte var. Fevral ayını 25'den ta 10. Mart aralığından, yani tamirge amel kegünge kadar kesip koyadı tayinen. Mesela bir de közünü ya iki de közünü koyup kesip koyuşan ulan devap yakalıp. Hop, oşandan çıkan narsa keyin keç küz geçe bakın yana 7-8 metre geçe ösadı. Uyam karoge bağlı agroteknikasını vaxtında kullanıp duruş gerek onu. Bu narsalarda özümüz o telefonu orkali, telegram orkali şuntur bakamız videolarını kılıp taşabilirse. YouTube kanalı orkali hamasını taşab bakamız bu narsalarını bağlısı. Şimdi nahalçaları keladigan bo'lsak, nahalçanı alıp ekiladi, bir yıl, iki yıl yaxshilab İki ay parvarış kılınganından sonra nahalçalar yaxşı, bundan göre arzoroq tushadi bu narsa. Bu narsani keyingi yil bahorda obradga qilib, ya'ni kesilar tayinan 3 cm qo'yib kesiladi. Bu bir yillik ko'chatni ham olib, bir yil kesas, keyingi yil ham yana obradga bo'ladi. Nimaga kesiladi? 2 marta kesiladi bu bir yillik. Nimaga 2 marta kesiladi? Bu misolga hozir ko'chirib bersak, ancha-muncha tomiri o'rnashgan joyida qolib ketadi. Qolgan nisbatiga keyin joyiga borib o'rnashishga to'g'ri keladi. Yana shu 2 oy 3 oy o'rnashadi. Ko'chat yaxshi o'suv bermaydi. O'shaning uchun o'rnashib olgandan keyin 1 yildan keyin bu 1 yasharlik ko'chatlarimiz ham keyingi yili yana obradga bo'lib kesiladi bu narsa. Keyin shu bu biz aytgandek 8-9 metrgacha olib boradi. Og'li 10 metr ham bo'lib ketishi mumkin. U shu agroteknika, ya'ni go'ng, biogomiz, fast food, marjavina, yana seletri karbamid dorilarni solishga bog'liq bo'ladi. I suv eng muhim. Buni ko'pchilik suv bostirib qo'yibdi, tayin o'ta zahlatib, ko'p suv ko'targanda tayin o'ta zahlatib yuboryapti. U tomiri o'zimiz oddiy daraxtlarga o'xshamaydi. Buni tomiri nisbatan yumshoq, suvliroq tomir bo'ladi. Namgarchilik o'ta yuqori bo'lib, ko'payib suvni ko'p ichib qolib, ko'llab qoladigan bo'lsa, o'sha tomirni chirtishni boshlaydi. Ko'chat rivojlanishdan to'xtaydi, abzatini to'xtaydi u narsa. Oşe yarım metregeç ösüp geldimi, tayyaşında köllap kalım, demek ondan yarıya onça ösüp vermeyeni küzgeçe. Tane aşağı olatı katıydı, lakin kurmaydı. Aşağı olatı katı toktap duruyor yani. Oşe... Yani ne yerlerge ilk işte siz saklı köz? Şimdi bu asosan yer tellemedi bu narsa. Bu Pavlon hemen güzeldi, taşlı cahaya, taşlı cahaya hem böyle yaptı. Misalge baş çöllü, tuzlu cahaylarına hem kedi yaptı. Asosisi bunu agro teknikası böyle yaptı, kollaş. Aniq yaxshi qo'llansa, o'sha narsa o'suv beryapti. Kimdir suvni ko'p ochiryapti, kimdir ashi biz aytganda go'ngini yo biyagomisini yo dorisini vaqtida solib qo'llamayapti. O'shaning uchun o'suv to'xtab qolyapti. Eng asosiysi bunda suv muhim rol o'ynaydi. Suvni vaqtida qo'yish kerak. O'shandan keyin vaqtida u bekitish kerak suvni. O'sha tomonlarini yaxshilab nima qilib olish kerak buni. Yerda namlik holati taxminingizcha qanday holatda bo'lsin? Nam, misolga nahalchalar ekiladigan bo'lsa, bu narsaga nahalcha ekiladigan bo'lsa, nam suv ochiladi. Xo'p, oddiy mana shu pushtdan oladigan bo'lsak, 800 metr, 800 metr deydigan bo'lsak, oddiy ko'p adilli joylarda, misolga voha tomonlarda ko'p narsalar 800 metr yo 700, eng kamida 500 metr bo'lyapti. Endi hali ko'pchilik yangi dehqonchilik boshlagan yoki yangi tushunmagan odam nima qiladi? Pushtdan 800 metr yoki 400 metrdan olib ketib qolyapti. O'rtaga bitta o'qariq tashlab qo'yapti xolos suv. Suv shunday bo'lyaptiki, u o'qariqga yetib borgungacha mana ko'chatni ezib qo'yapti suv, yetib chiqqungacha. Xo'sh, mana oldidagi ko'chatlar suv ezgan nisbatiga uncha suv bermayapti. Iloji boricha shu yerda bizga aytsa qanday tayyorlash, ya'ni o'qariqni iloji boricha kaltaroq tashlash kerak, har qanday joyda suv tezroq chiqib ketish kerak. Agardan chiqib, iloji boricha pushtdan tevasiga chiqmay nami shundan tevasi, endi sug'organ dekon odam biladi yoki suvchi biladi, shundan tevasi menda nam tepchiyib keladi o'zi suv ochilgandan keyin. O'sha narsa shundan tevasi chiqmasdan burun suv bekitilgan, ya'ni agar 100 metrga o'qariq tortiladigan bo'lsa, har 2 soatda oqizilsa suv ochilgandan keyin 2 soat oqsa yetadi. Shundan bir haftadan keyin nam yetilmaydi, ya'ni yer o'ta yorilib ketmaydi holatga olib kelgandan keyin yana bir marta suv ochilgan. Tushunarli. Ariq bo'ylariga eksak. Arada bo'ylari eksa, elarni pastani suv oqadi. Xo'p, u pastiga ekilmaydi, mana pushta bola deydigan bo'lsak, mana arxa chekasi deydigan bo'lsa, pushtdan tevasiga ekiladi. Suvni bir yil davomida. Ha. Aylanasiga ekanigan bo'lsa, u tagiga ekilmaydi, misol zovurni eng chekasiga ekib qo'ymaydi. Eng teparoqqa ekadi, bir yil yo 2 yil davomida abzatini unga agroteknika suvni o'z vaqtida xohlaganini qilib berib turish kerak. Undan keyin suvga o'zi yetib oladi ko'chat, xohlaganini olib ichaveradi. Xo'p, bu yosh nihol yo ko'chatlar u suvni bostirib ko'rsangiz, majbur suvni ichadi bu narsa. O'shaning uchun ko'p ezilib qolib, yaxshi rivojlanmayapti. Yangi pavloniyga kirib kelgan odamlar aka shun tomonlar minuslarini ko'rib, ko'pchilik bir yil ekib turibdi-da
Bu mekanda geldim, taşap koyu yaptı. Agri teknikanın vaxtida qo'llamaymiz. Lekin o'zganlar ko'rsatdi. Misolga biz mana shu yerda yilni ekamiz yo boshqa qilamiz. Biz misolga bu gap ochiqini aytsak, mana shu go'ng ham solmaymiz. Biz nima qilamiz? Shu karbamiz amafos holatida shunchalab kelganmiz. Agar bunga go'ngli sharbatini qilib oqizilib, boshqa qilinadigan bo'lsa, endi o'zingiz bilib olasiz. Go'ngli sharbat misolga karbamdan ham amafosdan ham kuchli narsa. Bu sharbat bo'lmagan holatda shunchalik o'sib turibdi bu 5 metr 6 metr borinki u o'rtalarida 7 metrliklari ham bor. Bu kech holatini. Narxi qancha deb so'rashadi. Endi o'zingiz javob bering. Narxlari endi FT narxi yoki Anton narxlarini telefon orqali gaplashib nima qilinadi. Endi bu bo'yiga qarab hamma narsani ham bo'yiga qarab. Ya'ni nimaga ko'pchilik shu savolni ham beradi, shuni ham mana tushuntirib aytib ketaylik. Xo'p, bo'yiga qarab 1 metrlik 2 metrli yo 1.5 metrli yashini etap-etap ketadi bu narsa. Aka. Xo'p, tayda ildizi, mana shu 1 metrli ildizi ashinga yarisha bo'ladi ko'chatda. Mana shu 1 metrni o'stirgan ildiz azroq bo'ladi. 1.5 metrni o'stirgan ildizi ko'proq kuchliroq bo'ladi. O'shaning uchun puli ham ashinga qarab o'sib borib ketaveradi aka. Xo'p, mana shu 1 yillik narsani aka olib ekadi, bil bahorda kesib beraman. Olib biz ham bedan kesib beramiz. Xolosimiz tutunishi jo'natib beraveramiz. Bahorda bitta kesadi, 1 yillik ko'chat. Keyingi yil ham yana bir marta kesadi. Iloji yo'q, kesadi. 2 marta obratga qilinadi bu narsa. Lekin niholchaga nisbatan bu tezroq rivojlanadi, baquvvatroq bo'ladi. Ko'pchilik ham niholchani ekib, parvarish qilgani ham bir tomondan yaxshi, ham arzonroq tushadi bu narsa niholcha. Bir marta obratga qilinadi. Lekin niholchaga ham biz aytgandek, amafos, karmami tashgun suvni vaqtida berib tursa, abzatilni u ham qizib chiroyli bo'ladi. Niholcha ham bunisi ham lekin nisbatan 1 yillik ko'chatlarim undan ko'ra tezroq bo'ladi. Ya'ni tayda ildizi baquvvatroq. U niholchalarimiz asosan kul oyida aprel oyining 20-sidan keyin chiqarishni sotuvni boshlaymiz uni. Zakaz olasiz. Unga ham oldindan zakaz olamiz. 1 sotik uchun misolga mana shu holatda ekiladigan bo'lsa 1000 dona, 800 donadan 1000 dona chiqadi. Uni ko'paytirib olsa bo'ladi. Mana shunday petnyomning holatiga qilib ekadigan bo'lsa i plantatsiya bo'ladigan bo'lsa, plantatsiyaga biz o'zimiz aytamiz, qanday holatda nima qanday qilib ekishlarini ko'rsatiladi ular. Mana hozir bu yerda Samsungda ana shunday daraxtlarni 3 yillik pavloniya daraxtlarini attayla mana zakazga hozir sotishibdi va bularni ana shunday mana furalarga joylab olib ketishmoqda. Hozir yuklashib turgan joylardan ham bir ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Ey gavi, salomlar bo'lsin yollab qo'yinglar aka. Taniganlarga. Ha? Keling. Yaxshi bo'lsiz, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Mana qaranglar. Ana. Yuklanyapti. 3 yillik pavloniyalar. Bitta furaga 15-20 taga yaqin mana ko'chatlar ketyapti. 3 yilligini mana o'zingiz ko'zingiz bilan ham ko'rib turibsiz qanday darajada o'sganligini. Yana bir eslatma, bu FT navi bilan Shanto navini qanday ajratish mumkin? FT navi nihol chekilgandan keyin kech kuz, ya'ni amal to'xtagan paytda mana uchlarini ko'rishingiz mumkin. Umuman g'unchalamagan. Ya'ni gul uchun g'unchalab qo'yilmagan edi bor amalga ham paytda ochilish uchun. Endi mana Shanton navini ko'rasizlar uchini mana. Bu ham niholcha kelgan edi bor mana abzatilni hammasi g'unchalagan. Uchini ko'rishingiz mumkin. Hammasi g'unchalab qo'yilgan mana. Ya'ni ertabor amal kelgan paytda ochiladi. Mana shularga hammasi ertabor, ya'ni bahor, may oyining oxirida ekilgan niholchalar. Shu orqali ajratib olish mumkin. Ana, tayinlab ko'rishlaringiz mumkin. Mana niholcha kelgan, ya'ni ildiz qalamchi chiqarib ekilgan. Niholcha olayotganda ham adashmanglar, ildiz qalamchi, ya'ni ildizdan chiqqan qalamchidan chiqqan ko'chatchalarni, niholchalarni olishlaringizni tavsiya qilaman.
Assalomu alaykum, hurmatli pavlon ishqozlari. Mana Samarqand viloyati Jomboy tumaniga 4x sxemada pavlon daraxtlarini ekish tayinlayapmiz. Mana bu yerlari xolisa yo'llar ochilib, mana shu ko'rib turgan pavlonlar xizmat joyiga olib o'tkaziladi. Erta bog'ni holchalar ekilgan edi, bu yerga beton sifatida ekib qo'yilgan edi. Boisi bu yerlar band edi u paytda. O'shaning uchun betonli holatda ekib qo'yilgan ko'chatlar hozirda endi tarqatish ishlari, ya'ni 4x sxemada ekishni boshladik. Xudo xohlasa ekilgandan keyin ham bir qator ko'rsatib video qilamiz. Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, mana Samarqandga keyingi reysimizni tayyorlab, yashillab qo'ydik. Xudo xohlasa bugun yo'lga chiqadi. 2021 yil 8-may holati mana. Hujjatlar xudo xohlasa bugun yo'lga chiqadi, bugun yuklashni boshlaymiz. Kanton 4-da 1 yillik ko'chatini yil dedimi? Bir yili shanton ko'chati. Mana buni nimasi bo'ldi? Kana. Mana bu qo'limdagi bu Tech sortini ildizi mana bu ham 1 yillik ko'chatni hozir kavlab oldik mana. Ingichka tomirlar qurgani yo'q. Bu mana ikkovini mana bunda ikkovini ildizidagi farqi shanton sortida ildizlar kamroq. Futek sortida mana ildiz juda baquvvat rivojlangan, ham pastga qarab ketgan yerga qarab ko'k ildiz bo'ldi. Mana kantonda 1-2-3-4-5-6-7 bor, yana 10 baquvvat ildiz bo'lsa, bunda futek sortida 1-2-3-4-5-6-7-8-9-10-11-12 baquvvat ildizi bor, maydalarni sanamadim. Farqi mana shu ekan mana, lekin o'sishi tanasini yo'qolligi nisbatan farq qilyapti. Mana futek sortida ildiz o'ta rivojlanish kuchlikda, ildiz rivojlanish kuchlik. Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, mana shog'olli joyda mana ko'rasizlar, shog'olli shag'alli joyda plantatsiya qilingan bu yoz oyini gimnastikning yozi o'rtasini ko'rasizlar. Orqasini yaqin qilib ekilgan, keyingi yil orqasini olish maqsadida yerdan unumli foydalanish uchun